Navbatdagi obyektimizda biz tayyorgarlik ishlarini qilyapmiz. Oxirgi xudo xolasa ishlar. Bu yerda ishlarni qilganimizdan keyin mana postlar, sistemani nastroyka qilib, mana bu ekranda xodimlarni chaqirib turib, o'rgatib, hammaga o'rgatib ishni boshlab olamiz. Bu mijozimizga Odoo funksionalni eng yoqqan tomoni bu dropshippingni oson, zo'r, qulay yo'lga qo'yilgani. Uncha ERPda dropshipping hozir unaqa kuchli yo'lga qo'yilmagan. Dropshipping nimaga kerak? Mana bunaqa do'konlarda hamma narsani ham o'zingiz skladingizga olib kelib qo'yishingiz shart emas. Mana bunaqa vitrina qilinadi-da, qolganlari sizga yetkazib beruvchilardan, postavщиklaringizdan avtomatik zakaz yaratishga o'tib ketadi. O'shanda dropshipping sizga logistikani va sklad xarajatlarini ancha tejab beradi. Ko'p do'konlar, bizneslar shunaqa ishlashni bilamiz, lekin buni realizatsiya qilish ko'pincha sistemalarda ozgina muammoli. Odooda esa oson bo'ldi.